ayollarga emas uy joy qurmoqlik yozga yurtlarda sarson kezmoqlik ularga havasmas aziz erkaklar ayol boshi bilan erkak bo'lmoqlik zamona zayliga qaranga do'stim uy ruzg'or tashvishi ayolga qoldi bitarmikan deya biroz kam ko'stim ayol musofirlikni bo'yniga oldi bitarmikan deya biroz kam ko'stim ayol musofirlikni bo'yniga oldi g'ibat qilish oson ayb topish oson tuhmat qilish oson tosh otish oson yaxshi ayol bo'lsa uyda o'tirardi deb sekin panadan Likey.